Mening ismim Elbek, .NET texnologiyalar eksperti va yaqinda Microsoft MVP bo'ldim. Steven Wozniakni kim biladi? Apple ishlatadiganlar bormi? Sun'iy intellekt modellarini rivojlantirishni to'xtatib turaylik. Nimaga? Chunki bu demak yerdagi ahvolni tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin va bu o'zgarish bizani foydamizga bo'lmasligi mumkin. AI ishni olib qo'ymaydi. AI ni biluvchi dasturchi sizni ishingizni olib qo'yishi mumkin. Muvaffaqiyatli dasturchi bo'lish uchun qanaqa roadmap bor? Unvon beriladi. Ha, ya'ni MVP deganini o'zi tushunchasi ham shu Microsoftda ishlamay turib Microsoftga qiymat bera oladigan dasturchi degan. Biri yo o'ta boy, kim bilandir siz investitsion aloqa o'rnatishingiz mumkin. Yoki o'ta mehnatkash. Hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Elbek, .NET texnologiyalar eksperti va yaqinda Microsoft MVP bo'ldim. MVP ligi haqida ozgina gapirib o'taman. Microsoftda tashqarida turib qancha ko'p demak qiymat bera olsangiz, Microsoft sizni most valuable professional, ya'ni eng qadrli dasturchi deb tan oladi. Xo'p, O'zbekistonda mandan tashqari Muhammad Karim aka To'xtaboyev hammalaringiz tanisalaringiz kerak, u kishi ham yaqinda MVP bo'ldilar. Bugungi mavzuyimiz nima edi? Sun'iy intellekt egallay olmaydigan dasturchini ko'nikmalari qanaqa bo'ladi? Hozir trenddagi eng mavzulardan biri nima? Open AI. Open budget deysizlarmi deyman? Bundan tashqari Open AI, Open budget mayli chetda tursin-da, hozir Open letter degan narsa chiqdi. Ochiq xat degan. Steven Wozniakni kim biladi? Apple ishlatadiganlar bormi? Steve Jobsni o'rtog'i, ya'ni Steve Jobs marketing va dizayn yo'nalishida Apple'ni ko'targan bo'lsa, texnik tomonni hammasini aynan Steven Wozniak ko'targan. Demak, o'sha birinchi Macintosh'larni ishlab chiqqan odam shu odamni o'zi. Elon Musk'ni ham taniysizlar. Aynan mana shu ikkala inson hozirda Open letter degan narsaga qo'l qo'yishdi. Open letter hozirda sun'iy intellektni GPT-4 modelidan da kuchaytirishni to'xtatib turishni taklif qiluvchi xat ekan. Va men hozir ko'rdim, demak, Future Life Institute tomonidan bu proposal, taklif qo'yilibdiki, shu sun'iy intellekt modellarini rivojlantirishni to'xtatib turaylik. Nimaga? Chunki bu demak, yerdagi ahvolni tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin va bu o'zgarish bizani foydamizga bo'lmasligi mumkin. Va inson kasblari bilan to'g'ridan-to'g'ri raqobatlashayotgani uchun mana shu modellar bu bizani nazoratimizdan chiqib ketishi mumkin degan taklif bor ekan. Bu oxirgi yangiliklardan edi. LinkedIn'da ko'p eshitamiz, AI ishni olib qo'yadi, lekin bir yaxshi gap o'qib qoldim, aytadiki, AI ishni olib qo'ymaydi, AI ni biluvchi dasturchi ishni olib qo'yadi. Sizni ishingizni olib qo'yishi mumkin. Va Hasan Habibni o'zlari ham ustozim aytadilarki, yaqin 6 oyda agar siz dasturchi bo'la turib, AI dan xabaringiz bo'lmasa, ya'ni bu sohaga hali ham kirmagan bo'lsangiz, biznes egalariga qiziq bo'lmay qolishingiz mumkin. Shuning uchun ko'nikmalar haqida gaplashamiz bugun. Sun'iy intellektni bilish ham bir ko'nikma, lekin bugungi asosiy, demak, e'tiborimiz muvaffaqiyatli dasturchi bo'lish uchun qanaqa roadmap bor va qanaqa qilib, demak, o'sha roadmaplardan o'tib muvaffaqiyatli dasturchi bo'lish mumkin. Xo'p, birinchi navbatda umuman auditoriya bilan bir mavzuni boshlashdan oldin nima qilib olaylik? Kim .NET yo'nalishida o'qiydi yoki ishlaydi? Hamma deyarli, ha? Dizayn sohasi, boshqa sohalarda Java, JavaScript yo'q, ha? Hamma .NET-chilar. Java. Zar ham emas. Xo'p, qaranglar, umuman bu biza hozir hammamiz bitta nishada biza, ya'ni biza tor bir dasturlash yo'nalishini bir qisqa bo'limini tanlab olganmiz. Hammamiz .NET-da biz. Umuman ushbu sohada qanaqa ketma-ketlikda demak ishlarni qilsa muvaffaqiyatga erishish mumkin. Bugun shular haqida gaplashamiz. Demak,
faoliyatimizni ikki qismga ajratish mumkin. Birinchisi getting, ikkinchisi giving, ya'ni qabul qilish va berish. Biz hozir ko'pchiligimiz orada auditoriyada qabul qilish jarayonida biz. Ana shu qabul qilish haqida ko'proq to'xtalaman. Birinchi navbatda o'sha muvaffaqiyatga erishishning birinchi qadami bu stadiya o'qish. Masalan, uchun PDP universitetida o'qiyapsizlar yoki qanaqadir o'quv kurslariga borishlaringiz mumkin. Va qanchalik o'qishlaringiz g'arb mamlakatlariga yaqin bo'lsa, shunchalik sizga bo'lgan ishonch ortadi. Ya'ni misol uchun kimdir Angliya yoki Amerikan universitetiga o'qib keldim desa, siz avtomatik ravishda nima deb o'ylaysiz? Ha, u yaxshi mutaxassis bo'lsa kerak degan fikrga borasiz va mana shu fikr bu ba'zan xato bo'lishi mumkin. Ko'pchilikda bor. Lekin baribir mana shu demak, yaxshi mutaxassis ekan degan yoki mutaxassis ekan degan e'tirofni olish uchun universitet bilimi kerak. Va agar haqiqatda Amerika universitetida o'qiyman desangiz, hozirda nima onlayn o'qish imkoniyati bor va men linklarni berib qo'yaman. Keyinchalik The University of the People degani bor. Amerikada 100% onlayn yo'q. The University of $100 to'laysiz. Bu akkreditatsiyadan o'tgan ekan. Buni aynan Hasan Habib o'zlari maslahat berganlar. Shaxsan men universitetda o'qimaganman, Westminster'ni bitirganman. Lekin agar kimdadir qiziqish bo'ladigan bo'lsa, mana shu universitetni demak, qidirib, izlanib ko'rishlaringiz mumkin. Bu universitetda, ya'ni birinchi qadam, siz universitetda bakalavr, magistr, doktorantura yoqlashingiz mumkin. Qanchalik bu doktoranturaga yaqin bo'lsa, siz o'sha soha bo'yicha nazariy va murakkab terminlarni chuqur o'rganib boraverasiz va shu demak, gapirishingiz ham mana shu ilmiy bo'lib ketaveradi. Bu birinchi qadam. Yana bundan tashqari qadamlar bor. Dasturchilarni yanada obro'sini oshiradigan bir faktor bu sertifikatlar. Misol uchun men boshida Microsoft MVP bo'ldim desangiz, siz misol orada kimdir ha, yaxshi deyishi mumkin. Aynan mana shu yaxshi degan e'tirofni olish uchun siz sertifikatga ega bo'lishingiz kerak. Misol uchun aytib o'tishim kerak, Microsoft MVP bu sertifikat emas, bu award. Bu shunchaki unvon. Microsoft turli darajadagi dasturchilar yoki o'rganuvchilar uchun turli xil sertifikatlar berib boradi. Bu misol uchun associate birinchi darajasi, bu Microsoft Technology Associate deydi. Siz misol uchun C# ni o'rgandingiz, Microsoft kompaniyasini veb-saytiga borib C# bilimingizni sinovdan o'tkazishingiz mumkin va Microsoft sizga o'sha paytning o'zida bu bola C# ni biladi deb sertifikat chiqarib beradi. Aynan mana shu sizni job marketda, ya'ni umuman bozorda ajralib turishingizga sabab bo'ladigan faktorlardan biri. Ya'ni siz sertifikatlarga ega bo'lishingiz kerak. Yaxshi, siz universitetda o'qiyapsiz, sertifikatlar olyapsiz, bo'ldimi? Yo'q. Siz doimiy ravishda kitob o'qishingiz kerak va aynan sohaga tegishli kitoblarni doimiy mutolaa qilishingiz kerak. Misol uchun, hozirda shaxsan o'zim The Standard kitobini o'qiyapman. Biroq ilmiy izlanish olib boryapman. Tarjima ishlari bo'ladi yoki buni real loyihalarda qo'llash bo'ladi. Aynan bu real loyihada qo'llash haqida yana batafsil gaplashamiz, lekin doimiy ravishda o'qiyotgan bo'lishingiz kerak. Texnik kitoblar juda ko'p. Paketda boshqa nashriyotlarda aynan C# .net yo'nalishida kitoblar juda ko'p. Agar siz aynan yaxshi kitoblarni, sifatli kitoblarni bepul o'rganmoqchi bo'lsangiz, freecomputerbooks.com ga o'tib bepul yuklab olishingiz mumkin. O'sha Google dan qanaqadir piratski yo'llar bilan oladigan kitoblaringizni qonuniy yo'l bilan bepul yuklab olishingiz mumkin. Men o'zim shaxsan tekshirib ko'rdim u veb-saytni. U yerda aytiladiki, misol uchun siz aynan C# 8 and .net 7 degan kitobni o'qimoqchisiz paketdan. Siz o'sha kitobni yozasiz, u yerda katta ehtimol bilan u kitob bor va u kitobga yoki o'sha muallif o'zi bepul taqdim qilgan veb-sahifaga havola beriladi yoki o'sha yerning o'zida ruxsat bilan tarqatiladi. Bu juda yaxshi resurs. Ya'ni siz qonuniy ravishda juda yaxshi kitoblarni doimiy ravishda o'qishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu kitob o'qishni ham 3 ta darajada bo'ladi. Boshida siz
shunchaki eslab qolasiz, shunchaki yodlaysiz. Keyinchalik aynan o'sha u yerda ko'rsatilgan kodlarni o'zingizni kompyuteringizga ko'chirganingizda sekin tushunish boshlanadi. Undan keyin esa aynan haqiqiy qanaqadir loyihalarni qo'llashingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, yaxshi bilim olindi, o'qildi. Lekin yana bir narsa yetmaydi. Siz real loyihada o'zingizni ko'rsatgan bo'lishingiz kerak. Real loyiha nima deganiz? Ishga kiring bir. Lekin ishga kirish uchun real loyiha so'rashadi, bu nima? Nima deydi? Rabbit hole deydi-ku. Ular bo'lmaydigan narsa. Nima qilish mumkin? Open source loyihalarga o'z hissalaringizni qo'shishlaringiz mumkin. Oramizda hozirning o'zida OpenAI bilan integratsiya qiladigan kutubxonaga o'z hissasini qo'shayotgan bolalar bor va men bundan juda xursandman. Xo'p, open source loyihalarga hissa qo'shasiz. To'g'ri, open source loyihalarda ba'zan aynan maintain qiladigan odamlar qo'pol bo'lishi mumkin. PR'laringiz shunchaki yopilib ketishi mumkin. Lekin siz tepada aytilgan 3 stepda bo'lsangiz, misol uchun hozir universitetda o'qib turib, qanaqadir sertifikatlarga harakat qilib turib va doimiy ravishda o'sha open source loyihasini dokumentatsiyasini o'qib hissa qo'shayotgan bo'lsangiz, demak muvaffaqiyatga erishishingiz oson bo'ladi aynan loyihada, loyihaga qo'shilib ketishingizga. Xo'p, aynan loyihaga qo'shilib ketayotgan payt siz boshida kimgadir doimiy bog'liq bo'lib qolasiz. Ya'ni siz boshida hali u loyiha qanaqa ishlaydi, mana shunaqa nima deydi, stepni, ya'ni o'sha qadamni, qarorni qabul qilishga asos nima edi? Aynan mana shularni boshida obdon o'rganish kerak. Yaxshilab o'rganganingizdan keyin kimningdir yordamida, misol uchun siz junior bo'lsangiz, sizni oldingizda qanaqadir senior siz bilan meeting qilib o'rgatish kerak. Ana o'sha paytda siz open source loyihasiga hissa qo'shishda yaxshi boshlab olasiz. Boshlab olganingizdan keyin nima? Mustaqil PR'larni yopishni boshlay, ya'ni PR ochishni boshlaysiz. Pull request nima biladi, nimaligini? Ya'ni qanaqadir kod yozasiz, asosiy branchga qabul qilishni so'raysiz. Mana shu PR bo'ladi. PR'larni ochasiz. Keyinchalik siz xuddi o'zingizga o'xshagan o'rtoqlaringizni yig'ib, kelinglar open source'ga hissa qo'shamiz deb jamoani boshlashni, ya'ni jamoada ishni boshlaysiz. Bu qabul qilishdagi, demak, biz va men aynan Hasan Habibdan o'rgangan qadamlarim. Bundan keyin nima bo'ladi desa, siz ishga kirasiz. Xo'p, ishga kirdim, oylik oldim, bo'ldimi? Yo'q, unaqa emas. Sizni hayotingiz agar bu jarayonlardan muvaffaqiyatli o'tib, ishga kirib, yaxshi oylik olib, keyin yil sayin, misol 1-yil junior, 2-yil middle, 4-5 yildan keyin seniorga chiqib yaxshi pul olib yurish emas. Zerikarli. Iloji bor, kimgadir shu hayot yoqadi. Lekin siz aynan o'sha biza good hearted engineers deymiz Hasan Habibni jamiyatlarda, pok qalbli dasturchilar. Bu mana shunaqa mentalitetdagi dasturchilar uchun yetarli emas. Karyerist deydi buni. Ya'ni karyerachi, odam o'zini karyerasini qurib ketaveradi, ketaveradi, oxirida bo'ldi, hayot qiziq emas. Siz nima qilishingiz kerak? Giving, berish qismini boshlashingiz kerak. Misol uchun kimdir part-time dars beradi. Universitetda yoki misol uchun qaysidir o'quv markazida aynan bilganlarini ulashadi. Bu yaxshi. Siz demak o'sha o'rganganlaringizni berish boshlaysiz. Keyinchalik siz o'rgataverasiz, sizni tanishni boshlashadi va shundan keyin siz qanaqadir sertifikatlarni o'zingiz taqdim qilishingiz mumkin. Unda siz bu, ya'ni bu paytga kelib, sertifikatlar berayotgan paytga kelib, siz bozorda o'z o'rningizni egallagan va ushbu sohada yetuk mutaxassis bo'lgan bo'lishingiz kerak albatta. Bundan tashqari yozishni boshlashingiz mumkin. Kimdir Telegram blog yuritadi, kimdir Mediumda turli xil artikllar yozadi. Va siz yozgan narsalar bir payt kelib kimnidir ilhomlantiradi. Va contribute, ya'ni o'sha open source loyihalariga contribute qilib, balki bu safar maintainer, ya'ni doimiy ravishda
ko'tarib turuvchi inson sifatida open source loyihalarga hissa qo'shishda davom etishingiz mumkin bo'ladi. Va oxirida nima bo'ladi? Innovatsiya. Shularni hammasidan keyinchalik innovatsiya kelib chiqishdan umid qilamiz. Innovatsiya nima? Kimningdir hayotini yaxshilik tomonga o'zgartiradigan texnologiya. Xo'p, taxminan mana bunaqa xarita chiqadi. Hozir aytib o'tganlarimizdan. Ya'ni siz birinchi ish qidiruvchi hozirgi holatingiz o'rganasiz, sertifikat olasiz, o'qishda davom etasiz va open source loyihalarga hissa qo'shasiz. Keyinchalik ishga kirdingiz, ishga kirganingizdan keyin qanaqadir open source loyihani o'zingiz boshlashingiz mumkin. Bizda Tartib School open source loyihasi mavjud. Misol uchun qanaqadir blog yuritishingiz, Mediumda turli xil artikllar yozishingiz mumkin bo'ladi, sertifikatlar berishingiz va o'qitishingiz mumkin bo'ladi. Bularning hammasini gaplashib o'tdik. Va keyinchalik job maker, ya'ni ish beruvchi darajasiga yetasiz. Aynan mana shu darajaga yetganingizda men aytib o'taman, men hozir taxminan shu joygaman. Ya'ni job maker Tartib maktabida, Tartib maktab tashkil qilyapmiz. Mana Abdullatif yana boshqa juda kuchli birodarlarimiz yordamida. Va aynan mana shu qilayotgan hamjamiyatimizda ish paydo bo'lyapti. Qanaqadir revenue deydi-ku, pul aylanmasi hosil bo'lyapti. Va aynan mana shu hozir mana shu kunlarda men his qilayotgan fulfillment deydi-ku, xursandchilik. Bu boshqa narsa. Buni har bir kishi sekin o'tib kelib mana bu joyga kelganda, ha, hammasi bekorga emas ekan degan fikrga kelasiz. Bu nafaqat muvaffaqiyatli karyera. Muvaffaqiyatli karyera aslida nima? Bu birinchi navbatda siz survive qila olishingiz, ya'ni oq qorningiz to'q bo'lishi, siz yashay olishingiz, keyin ustingiz but bo'lishi. Keyinchalik baxtli bo'la olishingiz. Ana mana shu baxtli bo'lish degan joy keyinroq yetib keladi. Bunga siz misol uchun men 1 yilda erishaman deb o'zingizni qiynab qo'yishingiz kerak emas. O'zingizga bemalol 4 yil, 5 yil kerak bo'lsa 6 yil vaqt berish kerak. Aynan mana shu job maker, ya'ni ish beruvchi darajasiga yetib kelguncha. Kimgadir misol job makerlik shart emas, lekin hozir biz ular haqida gapirmayapmiz. Bizi yuragida o'ti bor, shijoatli va mana shu atrofiga yashab turgan jamiyatiga hissa qo'shmoqchi bo'lgan birodarlarimiz haqida gapiryapmiz. Hammalaringizga rahmat. Endi men aytib o'tmoqchi bo'lgan narsa shular. Bundan keyingi, demak, gaplashishimiz ochiq bo'ladi. Savollar berasizlar, men bilganlarimdan javob beraman. Business information systems. Albatta. Yo'q, men o'zi aslida IT da o'qiganman. Business information systems. Business plus IT. Westminster'da shunaqaki, siz bilmadim, yaxshi qaror qabul qilishgan deb hisoblayman. 100% computer science o'qimaysiz. U yerda biznes qo'shib o'qish majburiy. Chunki bilmadim nimaga qaror qabul qilishgan, lekin siz biznes ham IT ni ham o'qishga majbursiz. Men .NET ni Westminster'da o'rganganman. Qo'shimchasiga aynan biznesda qanaqa odamlarni boshqarish kerak, qanaqa muloqot qilish kerak, ba'zi joylarda o'sha biznesni pullarini qanaqa hisob-kitob qilish kerak, hammasini o'rganib borganmiz. Va bu o'sha kelajakdagi o'sha job maker bo'lish orzusiga bir kalit deb tushunaman. PDP'de ders veriş niyatım taklifle bugün, lakin imkoniyatım yok. Yani yakında Özbekistan'dan çıkıp gitmem, yani Türkiye'de yaşayman, şu PDP'de mesela online ders veriş imkoniyatım benim şey yok. Naha. Lakin umuma ders veremem. Abdullatif bana okuyucu misavlanadılar. Abror, birge işleyemiz, okuyumuz. Tartib degan bir nima boshladik, loyiha.
tartib loyihasi aynan mana shu PDP najot ta'lim va shunga o'xshagan o'quv markazlarini bitirgan ishtiyoqli bolalarni olib, bilganlarimni o'rgatib, keyinchalik ular bilan qanaqadir open source loyihalarga hissa qo'shishni hissa qo'shib kelyapmiz. Tartib jamoasi bor edi, birinchi qabul qilingan guruh u yerda bizga Tarafu degan open source loyihaga hissa qo'shib kelyapti. Bolalar hozirgacha bu Cash Overflow jamoasi a'zolari ular OpenAI loyihasiga hissa qo'shib, uni demak yaxshilab kelyapti doimiy. Shunaqa. Microsoft ishlasangiz yillik daromadingiz qancha taxmin qilasiz? Menimcha 180 ming dollarlardan yuqori bo'lishi kerak. Men Microsoft da ishlamayman. Yo'q, Microsoft ularda shunaqa bo'lsa kerak. Aha. Bu ishlamaydi, prosa shunday beriladi. Unvon beriladi. Ha, ya'ni MVP deganining o'zi tushunchasi ham shu Microsoftda ishlamay turib Microsoftga qiymat bera oladigan dasturchi degani. Microsoftni o'zida ishlab turib siz MVP bo'la olmaysiz. Ularning o'zida RDM nimadir deydi. Uni u haqida ma'lumotga ega emasman. Yo'q. Chunki hozir Microsoftni o'zida ham vaziyat og'ir. Ko'pchilik ishdan bo'shalyapti. Men yaqinda bir ishdan bo'shagan program manager bilan gaplashib qoldim. Juda kuchli. O'zi MIT da o'qigan, Harvard da ishlagan. Microsoft da 2-3 yil davomida ishlab kelgan, lekin layoffga tushib qolganda. Endi tasavvur qilinglar, bu katta-katta universitetlarda o'qib ishlagan odam qanchalik o'zi kuchli bir, ya'ni yana sun'iy intellekt sohasida ishlab kelgan. Sun'iy intellekt loyihalar boshlig'i bo'lgan, menejeri. Lekin ular ham hattoki nimaga tushgan, layoffga tushgan, ya'ni bo'shatib yuborishgan. Hozirda buni sabablari nima bilmadim, lekin nima deydi? Iqtisodiy hozir vaziyat ozgina demak, Silicon Valley'da yaxshi emas. Litkotda men masala yechmaganman. Litkotda masala yecha olmasam ham kerak. Chunki ko'proq kattaroq komponentlarga e'tibor berganman shu paytgacha, lekin mana shu Litkodni skilli men egallashim kerak bo'lgan skilllardan biri deb hisoblayman. Nima uchun? Chunki bozor shuni talab qiladi. Va hozirda o'sha aytgan o'quv kursimizda algoritmlash bo'limi bor. Va men o'sha bo'limni o'quvchisi bo'lishim kerak yaqinda. Lekin hozir vaqt nimalari bilan ulgura olmay turibman. Lekin shunaqa. Bu kerak, kerakli skill. Windows yaxshi. Chunki macOSda Visual Studio unchalik kuchli emasdi. Windowsdagidek emas. Xo'p, o'sha ishga topshirishdan oldin siz aytib o'tilgan 4 ta qadamni bajardingizmi yo'qmi shuni o'zingizga belgilab oling. Ya'ni siz qayerdadir o'qidingizmi? Sertifikatingiz bormi? Qaysidir kitoblarni o'qiganmi siz o'zi? Texnik kitoblarni va open source loyihalarga hissa qo'shganmisiz? Agar hammasida ha bo'lsa, katta ehtimol bilan ishga kirishingiz osonlashadi. Lekin misol uchun o'qiyapman, sertifikatim yo'q, umuman o'qimaganman, loyiham yo'q bo'lsa, ishga topshirishni o'ylamasangiz ham bo'ladi. Chunki ishga kirganingizdan keyin baribir qiynalasiz. Chunki misol uchun sizga mana qanaqadir tajribani hosil qilish uchun investitsiya qiladigan kompaniya kam. Siz unaqa kompaniyani qidirib topishingiz kerak va mana shu qidirish jarayonini topolmasangiz tushkunlikka tushib qolasiz. Undan ko'ra qo'lingizdan keladigan misol open source'ga hissa qo'shib bilasizmi? Ha. Shunda boshlang. Chunki aytganimdek, men yozib turaman, open source'da ish ko'p. Shunaqa. Siz eng ko'pda eng qimmat o'zingiz farqlanadigan loyihasi qanaqa loyiha? Men hali ham o'sha loyihani qilaman. Birinchi o'sha 3 yildan beri aynan mana shu loyihada ishlab kelaman. Bu Amerikada HR sistemasi deydi-ku, Human Resource Management Portal, ya'ni inson resursi, men o'zi aslida shu so'zni yoqtirmayman, ishchilarni boshqarish platformasini
rivojlantirib kelamiz. Nimasi bilan faxrlanaman? Bu sistema Amerikadagi eng katta platformalar bilan integratsiya qiladi. Ya'ni Sage, QB Accounting degan narsa, QuickBooks degan katta-katta platformalar bor. Va aynan mana shu loyihada aytib o'tgan loyihamda mana shu katta-katta platformalar bilan integratsiya mikroservislarni men yozib chiqqanman. Va bu aynan mana shu katta bir nima deb hisoblayman yutuq. Va aynan mana shu ishni qilish jarayonida ChatGPT dan misol so'raganman. Qanaqa qilsam bo'ladi deganman. ChatGPT shunchaki nima qilishni bilmagan. Lekin kecha Bingni sinab ko'rdim. Aynan xuddi o'sha savolni Bingga berganimda qanaqa ketma-ketlikda qilish kerak, qanaqa texnologiyalardan foydalanish kerak, hammasini linklar bilan berib qo'ydi. Shuning uchun o'sha sun'iy intellekt haqida fikrlarim ozgina o'zgarib boryapti. Boshida 100% bu hech narsa chiqmaydi. Misol uchun Hello World qanaqadir oddiy dasturlar yozishda zo'r edi ChatGPT deb yurgandim. Lekin Bingni ishlatib ko'rib, endi haqiqatda qanaqadir enterprise katta loyihalarni qilishga ham yordam bera oladi deb o'ylab qoldim. Qanaqa qilib MVP ga erishish mumkin-da? Savol. Bir necha yo'nalishi bor. Men MVP ni Developer Technologies yo'nalishi bo'yicha, ya'ni dasturchilar texnologiyasi yo'nalishi bo'yicha MVP bo'lganman. Bundan tashqari Azure bo'yicha, Power BI, Microsoftni xohlagan bir mahsulotini oling. O'sha birinchi navbatda o'sha yo'nalish bo'yicha mutaxassis bo'lishingiz kerak va o'sha mahsulotni bozorga targ'ib qilsangiz yoki o'sha mahsulotni yaxshilashga o'z hissangizni qo'shsangiz, demak Microsoft buni tan oladi va sizga MVP beradi. Xo'p, men nima uchun qabul qilindim? Birinchi navbatda YouTube kanalim bor. O'zbekistonda doimiy qanaqadir kontent qo'yib boriladigan kanal. Hozirda misol uchun har kuni bitta video chiqadi .net yo'nalishi bo'yicha. Bu bir YouTube kanalim bor. Bundan tashqari Hasan Habib bilan 1 yil davomida ishlab, u kishini shaxsiy proyektlardan tashqari open source loyihalarga hissa qo'shdim. Men shunaqa ba'zan speechlar berib turaman, artikllar yozib turaman va aynan mana shu .netni O'zbekistonda rivojlantirishga hissa qo'shdi deb Microsoft menga aynan MVP unvonini bergan. Shunaqa. Mohirdevda darsim bor. Nima Mohirdevdagi darslar bunga hissa qo'shgan deb ayta olmayman, chunki u Mohirdev biznes loyiha. Undan pul olinadi. Microsoft sizdan kutayotgan narsa bepul ishlagan bo'lish kerak, xolisona ishlagan bo'lish kerak degan nimasi bor. Talabi. Shunaqa. Dasturchilarga yaxshi ta'sir ko'rsatadi, albatta. Lekin yana o'sha open letterga qaytish kerak. Open letterda aytayaptiki, inson kastlar bilan raqobat qilishi ehtimoli katta va yutish ehtimoli katta bo'lgani uchun sun'iy intellekt modellarini rivojlantirishni to'xtatib turinglar degan taklif qo'yilyapti. Bu taklifdan keyin ozgina negativ fikrlashingiz mumkin. Lekin umuman olganda Copilot X chiqqan, sun'iy intellekt yordamida ishlaydi. Dasturlaringizni tezda yozishga yordam beradi. Ya'ni dasturchi sifatida sun'iy intellekt sizga juda yaxshi qurol sifatida xizmat qilishi mumkin. Lekin siz unga bog'lanib qolmasligingiz kerak. Bizada no toasters qoidasi bor, ya'ni toasterlarga ishonib qolmaslik kerak. Ya'ni siz agar Copilot olib qo'yilsa, qo'lingizdan Visual Studio olib qo'yilsa, bo'ldi, men umuman kod yoza olmayman deydigan darajada borib, ya'ni o'shanga bog'liq bo'lib qolmasligingiz kerak. Sizga qo'lingizga Notepad berishsa, Notepadda ham misol uchun qanaqadir metodlarni o'zingiz yozib biladigan darajaga yetishingiz kerak. Men shaxsan hozir Copilot ishlatmayman. IntelliSense mana shu public pay yozsam, qolganini chiqarib bersa yetadi hozircha.
Nima uchun? Chunki men o'sha muskul deydi-ku, o'sha muskulni rivojlantirishim kerak. Ya'ni o'sha Visual Studio'ni Copilot X'iga yoki boshqa sun'iy intellektga bog'lanmagan holda kod yoza oladigan darajaga chiqmoqchiman. Bundan keyin Copilot'ni bemalol ishlatish mumkin bo'ladi. Chunki men boshida Copilot'ni ishlatganimda u taklif beradi, juda katta metod, misol uchun 20 qatorlik metod yozadi, o'qib chiqqanda men xohlaydigan narsa emasligini bilib qolganman. Shuning uchun hozircha to'xtatib qo'yganman, keyinchalik yana misol uchun X bilan yoki keyingi versiyasi chiqqani bilan bu kuchayib boradi. O'sha payt ishlatish ehtimolim katta. Yozdi, ko'rinib chunki bu insoniyatga bu nabarot yengillik bo'ladi. Odamlarni ishini robotlar qila olsa, odamlar boshqa ish bilan shug'ullana olmaydi degan tip yozdi. Masalan, koinot, mashinalar bilan shug'ullana olmaydi. Bu qanaqa bo'ladi? Odamni dangasalashishiga qanchalik sabab bo'ladi? O'zimizga dasturlashni kirib keldi uchun shunaqa. Robotlar ishlab tashlaydi. Shunaqa, shunaqa. Ovqat qila olmaydi. Qani ism beriladi. Yaqinda ham aniq kuchli analiz qo'yiladi. OpenAI bo'lsa. Bilmadim. Hozir misol sun'iy intellekt haqida, kelajagi haqida bir narsa deyish qiyin, chunki men 4 oydan keyin bunaqa bo'ladi desam, ertaga bo'lib qolishi mumkin-da. ChatGPT chiqqanida qanaqa shov-shuv bo'lib ketdi. Misol Facebook, Instagram yillar davomida erishgan foydalanuvchilarini bir oyda erishib qo'ydi. Bu shaxsan bu yo'nalishda bir narsa deyishim qiyin, lekin o'ylaymanki, haqiqiy hunar egalarini ishi doimo qoladi. Misol uchun robot ovqat pishirib bera oladi. Lekin robot pishirgan ovqat qiziqmi yoki shef qanaqadir haqiqiy ovqat ustasi pishirgan ovqat mazalimi? Ovqatda bilasiz nima mehr qo'shadi deydimi? Shunaqa o'sha sirli ingredienti bor. Dasturlashda ham xuddi mana shu sirli ingredient bor. Vayna o'sha sirli ingredientni egasi bo'lsangiz, doim ishingiz bo'ladi. Va aynan mana shu sirli ingredientni o'rganish uchun men aynan Hasan Habib yo'llarida yuribman. Bu 2 yildan oshdi, demak, o'sha yo'llarda yurib, har kuni qanaqadir loyiha ustida ishlab, pair programming qilishni va siz ham xuddi shu safarga tushishni maslahat beraman. Ya'ni juda yaxshi, juda kuchli ishongan insonni oldida turing. Undan mana shu sirli ingredientni o'rganishga harakat qiling. O'sha shu sohada qanaqa qilib yutuqqa erishish mumkin? Qanaqa qilib o'sha AI kelganida hali ham sohada qolishga imkoniyat izlang. Ana o'sha ustoz sizga nima qiladi? Shu yo'nalishni ko'rsatadi. Yaxshi ustoz topish hozir. Yo'q, qiyin emas. Qiyin emas. Qarang. Qarang. Biz tartib jamoasini tashkil qildik, ya'ni bolalar bilan yig'ilib tartib loyihasini qilishni boshladik. Undan keyin open source loyihalarga ularga hissa qo'shishga ko'rsatib berdim va real case aytaman, Jasurbek degan birodarimiz borlar, Jasurbek Yusufov, tanishlaringiz mumkin agar kanalimni kuzatsangiz. U kishi open source loyihasiga hissa qo'shishni doimiy qildilar. Doimiy qilganlaridan keyin aynan o'sha open source loyihasining maintaineri u kishiga LinkedIn'da recommendation letter yozib qoldirdi. Bu hamma public ko'radigan narsa. Lekin men o'zlari bilan Jasurbek bilan gaplashganimda aytdilarki, men o'sha aynan recommendation qoldirgan inson Christo Dutuy, Britaniyada yashaydi, 15 yildan beri lead bo'lib ishlab keladi, turli katta loyihalarni qilgan inson. Aynan o'sha odam Jasurbek bilan yaxshi aloqada ekan. Ya'ni Kristo ham Jasurbekka yozib turadi, yaxshimisan, vaziyating qanaqa, qiynalmayapsanmi deb. Ya'ni u kishi mehnat qilish orqasidan ustozga erishganlar. Shaxsiy tajribam, Hasan Habib bilan doimiy ishlab boraman. U kishini nima? Har kuni 2 soat, 1 soat bitta screenda, bitta meetingda kod yozaman.
hozirgi kunda qilayotgan YouTube'dagi ishimiz bir hafta, ikinci hafta ommaga qo'yapmiz, lekin aslida biz bu ishni bir yarım yildan buyon qilamiz. Tushunyapsizmi? Bir yarım yildan buyon biz mitingda har kuni haftada 5 kun qattiq mehnat qilinadi. Va siz ham kimgadir o'sha qiymatni bera olishingiz kerak. Men nima? Twitch platformasini bilasizlar? Twitch platformasini tashkil qilgan inson nomi esimdan chiqib qoldi. YouTube'da kanali bor va mentor qana qilib mentorga erishish mumkin degan videosini bir 3 yil oldin ko'rgandim. U yerda aytadiki, katta muvaffaqiyatga erishgan insonlar vaqtlari chekaralangan bo'ladi. Ular hammani mentorlikka ola olmaydi. Siz o'sha insonga shogird bo'lib tushmoqchimisiz? Siz birinchi navbatda u insonga qanaqa qiymat berasiz? Shuni birinchi aniqlab oling va yozing. Xo'p, men sizga mana bu ishda yordam bera olaman. Mani oldingizga ola olasizmi deb yozsangiz, keyin siz qanaqadir javob kuting deb o'sha maslahat bergan edi. Men ham nima qildim? Hasan Habibni aslida men Odata texnologiyasini ishlatmoqchi edim. On.net degan show bor va u yerda Hasan Habib Odata'ni tushuntirayotganlarini ko'rdim. Bir qarashdan ochiq yuzli ekanlari, keyin soqol, uzun soch, gapirishlaridan bilasizki, demak yaxshi inson. Keyin o'zlarining YouTube kanallarini qidirib topdim. Qidirib topganimdan keyin taxminan 3 oy davomida ko'p videolarni ko'rib chiqdim. Hozir mana bu slayd ham u kishini birinchi qilgan videolaridan olingan. Ya'ni u kishi ham aynan mana shu sohada, aynan shu slaydni inglizchada tushuntirib berganlar. Hammasini deyarli ko'rib chiqdim va hozirgi kunda menimcha kanallardagi hamma videolarni ko'rganman. Ko'rib bo'lganimdan keyin nima qilardim? Har bir videoni ostida kommentariya qoldirardim-da. Bir kuni yozdim, yanvar oyida, undan oldingi yil. Siz bilan ishlamoqchiman. Tabiiyki, u kishi meni taniydilar. Kommentariyalar orqali YouTube kanalimni kirib ko'rgan ekanlar. Bo'ldi, menda ish bor dedilar va ish boshlandi. O'shandan keyin, o'sha aytayotgan 5 kun 1 soatdan ishlab kelamiz. Oson emas. Aynan Hasan Habib bilan ishlash oson emas. Hasan Habib bilan ishlash oson emas. U yerda qattiq talab qilinadi. PR'lar doimiy ochilishi kerak. Misol uchun ma'lum bir 3-4 kun davomida qanaqadir PR ochmadingizmi? Aytadilarki, ham proyekt menejer bo'lyapsanmi deydilar. Ya'ni proyektga hissa qo'shmasdan yurmoqchimisan proyektni ichida deydilar-da. Shunaqa. Yana takrorlanadi, keyin proyekt menejerlikdan bo'shatiladi, umuman loyihadan chiqariladi. Shunaqa algoritmda Hasan Habib bilan ishlash. Va shunaqa ham bo'ldi Turkiyada edim. Bilasiz, musofirlikda ish ko'payib qolishi mumkin, ma'lum bir sabablar bo'lib hissa qo'shmagan paytim xuddi mana shunaqa bo'ldi. Ham project managermisan, keyingi hafta proyektda yo'qman. Yaqinda yana qabul qilindim. Va o'sha yana challenge boshlandi. Necha kishi komandada sizga o'xshagan shogirdlar nechta bo'ldi? Qizig'i aytadilarki, bizani komandamizda vaqt kelganda 15 kishi edik dedilar. Lekin oxirgi men kirganimdan buyon 3 kishi biz. Men, Hasan Habib, Kaylu. Chunki proyekt, ya'ni proyekt rivojlantirish jarayonida bo'lganda bu investitsiya yo'qdi. Ya'ni kimdir doimiy ishlash kerak, o'sha dedication bo'lishi kerak-da, ya'ni shunaqa. Ko'pchilik hype bilan kiradi. Hasan Habib kuchli inson, zo'r inson, u kishining yo'llarida turib shogird bo'laman deydi. Bir hafta ishlaydi, ikkinchi hafta o'sha hype tushadi. Menda ham tushgan. Menda faqat 6-7 oilada tushgandi. Keyin yana o'sha akalar bilan, ustozlar bilan maslahatlashib vaziyat shunaqa qiziqishim tushyapti deganda, keyin ular maslahat berishgan, aytishganki, sabr qil. Sabr qil, shu yetadi. Chunki ustozni oldida bo'lish ham bir katta sharaf. Har kim ham erisha olmaydi va oldida bo'lish uchun harakat qilish kerak.
Ha, Exadel'den bugün oxirgi kuni. Ertaga oxirgi kuni. Chiqaman Exadel. American kompaniyasi. Bizni ishlash, umuman ishlash jarayonimiz me'yorga asoslangan. Me'yor nima? Bu inglizchada Hasan Habib yozgan kitoblari The Standard deb yozilgan. The Standard agar GitHub'dagi repozitoriyasiga borsangiz, u qanaqa qilib dasturni arxitekturalash ni o'rgatadi aslida, lekin The Standard faqat bu emas. Me'yor bo'yicha faqat siz dastur tuzmaysiz. Me'yor bo'yicha siz jamoangiz bilan ishlash, GitHub'da qanaqa commit qoldirish, hammasi umuman dasturlash sohasida bo'lishi mumkin bo'lgan hamma amal me'yorga solingan. Va aynan shu me'yorni Hasan Habib yozganlar, u kishi ham tan oladilar. Ya'ni bu faqat meni fikrlarim emas. Bu yillik bu asrlar tajribasi deydilar. Ya'ni men misol uchun 10 yil, ya'ni u kishi misol 20 yil tajribaga egali, kimdir yana 20 yil tajribasini qo'shsa, 40 yillik tajribani eng qaymoq joylarini olib bir kitobda jamlaganlar. U yerda o'sha qaysidir yo'nalish bo'yicha ketganlar o'xshamagan. O'zgartirish kiritilgan, hammasi o'sha kitobda joylangan. Va men bu kitobni hammaga tavsiya qilaman. Tarjima ishlari bilan ham shug'ullanyapmiz. Shu bo'yicha kod yozyapmiz. Agar misol standart bo'yicha bir kun kod yozilmasa yoki kimgadir o'rgatilmasa yoki qanaqadir tarjima ishlari bilan shug'ullanmasa, bu standart mindset, o'sha me'yor bo'yicha ishlovchi insonni dunyo qarashiga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni har kuni qanaqadir ish qilinib borilishi kerak. Misol uchun men bugun hozir standart bo'yicha aytib berayotganim ham aynan mana shu me'yorni rivojlantirishga qo'shgan mana hissam. Shu, ya'ni u ham arxitektura dastur tuzishda, ham jamoa boshqaruvi, ham sheriklar bilan jamoaviy ishlash prinsiplari va o'sha GitHub kabi texnologiyalar bilan ishlash bilimi qanaqa qilish kerak, shu savollarga javob olasiz. The Standard Team, The Standard Codex, The Standard, ya'ni C# coding standard. Mana hozircha 5 ta repozitoriy bor Hasan Habibni nimalariga o'tsalaringiz, GitHub'lariga. Har birini o'qib chiqishni maslahat beraman. Va o'sha o'qib chiqqaningizda ya'ni standart o'qimagan va standartni o'qigandan keyingi ikkita versiyaga ajralib qolasiz. Ya'ni keyingi darajaga o'tasiz. Shunaqa. Ha, remote ishlayman. Misol uchun qaysidir kompaniyada remote imkoniyat bo'lmasa, men shunchaki u kompaniya bilan ishlay olmayman. Chunki hayotdagi yana bir maqsadlarimdan biri nima qilish? Sayohat qilish. Chunki sayohat qilganda insonning dunyo qarashi butkul o'zgaradi. Siz O'zbekistonda o'zbek tilini zo'r bilib turib, tanishlar, hamma narsa ideal holatda siz uchun. Lekin yangi mamlakatga borib, tilni bilmasangiz, tanishlaringiz bo'lmasa, bu siz uchun haqiqiy challenge. Va aynan mana shu challenge insonni pishiradi. Va men qaysir kompaniya mana shu challenge'dan meni mahrum qilmoqchi bo'lsa, shunchaki u kompaniya bilan ishlash imkoniyatim yo'q. Chunki hayotiy maqsad boshqa. Shunaqa. MVP. Microsoft bizga yaqin bo'ladi MVP'lagi. Lekin men o'tishlashni xohlayman, chunki men shu yerda community menga yoqadi. Agar sizga taklif tushsa, Microsoft ishlagan bo'lardi. Men ishlardim. Qarang. Microsoft agar sizga misol uchun yoqtirgan insonlaringizni yonida bo'lasiz desa, albatta borasiz o'sha nima binoga, to'g'rimi? Sizda mana shu yerda bino bor. Sizni havas qilgan, siz yonida bo'lishni xohlagan hamma inson shu yerda yig'ilgan desa, siz kirasiz. Xo'p, kel mana shu binoga, pul ham beramiz desa, qanday bormasligingiz mumkin? Microsoft binosini ichida kim bor? Hozirda Hasan Habib borlar. Misol uchun C# Fritz bor.
bilsangiz, juda kuchli insonlar bordi. Aynan hozir ishlatayotgan texnologiyalarimizni yaratgan insonlar bor. U yerda bo'lish shunchaki sharaf. Agar menga taklif tushsa, o'ylabam o'tirmayman. Bu o'ylab o'tiradigan narsa emas. Community'ni rivojlantirish kerak. Albatta, men o'zim ham shaxsan community yaratyapman. Bu yerda aynan maktab dedim. Tartib maktabini tashkillashtiryapmiz. Lekin bu ishdan tashqari bo'lgan ish. Va buni asosiy ishga qo'shish men uchun noto'g'ri. Juda katta. Universitet shunchaki men uchun katta ahamiyatga ega. Xo'p, Westminster'da o'qib, birinchi navbatda self study qilishni o'rganganman. Ya'ni o'z ustida ishlash. Westminster'da o'quv programmasi bor, o'qituvchilar bor. Lekin sizga hech kim o'qi deb yoki uyga men bu vazifani qilib kel deb nima bermaydi. Buyruq bermaydi. Siz u yerda o'qishingiz kerak bo'ldi. Men doimiy mana shu o'z ustimda ishlash ko'nikmamni orttirganman. Bundan tashqari Westminster juda kuchli mutaxassislar atrofida bo'lishimga imkoniyat bergan. Ya'ni yoki men shaxsan Westminsterda o'ylayman, ikki toifa o'quvchilar bor. Biri yo o'ta boy, kim bilandir siz investitsion aloqa o'rnatishingiz mumkin. Yoki o'ta mehnatkash. Nimaga? Chunki 30 million kontraktni to'lash nima oson emas. Masalan, va men tanigan ko'pchilik tanishlar aynan o'sha 30 million kontraktini o'zi ishlab topardi. Studentlik paytidan tasavvur qilinglar. Aynan ya'ni ikki xil toifa, biri o'ta boy, ikkinchisi nima? O'ta mehnatkash. Mana shu ikki toifa insonlarni menga yaqinlashtirgan Westminster. Bundan tashqari nima? Masalan, uchun hozir sizlarning oldingizda Westminsterda o'qidim deganim bir qanaqadir nima? Yaxshi e'tirofga sabab bo'ladi va ish beruvchilarning oldida ham mana shu e'tiborni jalb qiladi. Mumkin. Mana qisqacha qayerda o'qigan universitet o'qigan paytingizda, masalan, birinchi aynan birinchi kursda o'qigan, ikkinchi kurs boshlarida bo'ladigansiz, universitetda kontrakt to'lovasiz, kontraktga arziydi va degan narsa qayerda o'qigan? Men grantda o'qigandaman. Grantda o'qiganim uchun kelmagan shu. Lekin grantda o'qish uchun bizada juda yuqori talab qo'yilgan edi. Yuqori talab qo'yayotgan payt qiynalganman. Ya'ni ilojsiz talab qo'yilgan, bizga kirgan yilimiz aytilgandek 70 plus olishlaringiz kerak. Bizadan oldin o'qiganlarga bu talab qo'yilmagan. Bizadan oldin o'qiganlar aytdiki, bo'ldi, yiqilasan, grantingni unut, ikkinchi yildan deyishdi. Lekin harakat qildim, 3-uchinchi kursgacha qo'rqib yashadim. Xo'p, nima bo'ladi, kontraktga tushib qolsam? Deb harakat qilib oxirgi kursga kelib, chunki oxirgi kursda keyingi yil uchun harakat qilish shart emas. Bir iloj qilib universitetni grantda bitirib olganman. Lekin grant olish uchun ya'ni yuqori talab qo'yilgan, yuqori talabni bajarish men uchun yoqimli bo'lgan. O'sha aytganimdek, hamma fokus o'qishga, o'qishda .net, boshqa loyihalarda .net, ishda .net, hammasi fokus bitta tarafga qaralgani uchun menda aynan o'qish, ish jarayoni ancha osonlashgan. Hozirgi yoshdagi narsa masalan sizga o'xshab chiqdi. Grant kirgan bo'lsangiz, demak 7 bo'lgan. 8 bo'lgan. 7 dan baland bo'lish kerak. Matematikasi ham 5-7% dan baland bo'lish kerak. Shunaqa. Hozir shunaqa aql bilan bo'lgan bo'lsa, oradan to'g'ri chet elga, musofirchilikka o'tish maqsadida beraman. Shunaqa, to'g'ri. To'g'ri. Qarang, hozir aytgan gapingizga 100% men ham qo'shilaman va men shu maslahatingiz bo'yicha ketganman. Nima qilaman? 9-chi sinf bitirib, o'zim yashab turgan shahardan boshqa men G'ijduvon shahrida tug'ilganman, Buxoro shahriga ko'chib borganman bir o'zim. 9-chi sinfni bitirib, u yerda IELTS o'qiganman. IELTSni ham o'sha Buxorodagi eng kuchli o'qituvchidan olganman. Va albatta ota-onam meni qo'llab-quvvatlashgan ham nima ruhiy tomondan ham finansiy moliyaviy tomondan
bunga buning uchun ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ya'ni ular yosh bo'lishiga qaramay boshqa shaharga borib yashashimga, u yerda o'z ustimda ishlashimga imkoniyat berishgan. Xuddi shunaqa yosh kishi 9-sinf bitirdimi, qanaqadir agar masalan o'zini shaharida masalan O'zbekistondagi eng kuchli IELTS yoki matematika o'qituvchisi bo'lmasa, o'sha o'qituvchi dars beradigan shaharga borib yashashni mana maslahat beraman. Keyin nima bo'ldi? Matematikani ham boshqa shaharda oldim. Keyin misol u yerdan ko'chib Toshkentga keldim Westminsterga o'qishga. Hayotim musofirchilikda ma'lum bir qismi o'tdi. Va keyingi etap ham xuddi shunaqa, ya'ni musofirchilik. Aynan shu aytganingizdek, musofirchilikda gap ko'p. Ko'p o'rganadi inson, yangi ko'nikmalar oladi. Ya'ni bu o'sha musofirchilikni boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, sayohat qilish. Sayohat qilish kerak yoshlar. O'rganish kerak va imkoniyat bo'lsa, o'sha eng kuchli o'sha sohani mutaxassisidan ilm olish kerak. Menda shaxsan shunaqa bo'lgan. Hozir IELTS'dan boshladik. IELTS'dan ustozim Murod Jo'rayev hozirda Buxoroda dars beradilar. Mendan tashqari guruhimizda boshqa 8 o'g'illar ham bor edi. Eng zo'r o'qituvchilardan. Boshqa viloyatlardan kelib o'qirdi. Mani o'rtog'im Toshkentda yashardi, Toshkentdan borib o'qiganlar ham bor. Va o'sha o'rtog'im yaqinda borib Rossiyaga o'qib keldi. Hozirda yana boshqa kompaniyalarda katta mutaxassis bo'lib ishlaydi. Ya'ni u o'rtog'im ham xuddi shunaqa, ya'ni sayohat qilib ilm ortidan yurgan bola. Ya'ni sayohat qilish kerak, kuchli mutaxassisdan ilm olish kerak, qattiq mehnat qilish kerak shu. Endi Exadel'da men aytishim mumkin emas. Exadel'dagi oyliklarni bu ichki ma'lumot hisoblanadi, lekin aynan mana shu savollarga javob berish uchun biz Abdulatif Abror va boshqa kuchli birodarlarimiz bilan platforma ishlab chiqdik. Cash Overflow deb nomladik. Backend tayyor, hozirda frontend ustida ishlayapmiz. U nima qiladi? Siz dasturchi sifatida, masalan, men 2 yil tajribam bor, .NET yo'nalishi bo'yicha ishlayman. X qiymatda oylik olaman deb yozib anonim ravishda chiqib ketasiz. Va uni foydasi nima? Siz yozgan ma'lumotingiz keyinchalik siz o'sha platformaga kirganingizda, xo'p, O'zbekistonda 2 yil tajribaga ega bo'lgan .NET dasturchisi o'rtacha ma'lumuncha oylik oladi degan gapni yaratib berish. Bu proyekt boshqa kompaniyalarda, boshqa davlatlarda bor, Belarusiyada, Rossiyada bor. Bizada yo'q. Biz shuni backendini tayyor qilib qo'ydik. Endilikda shuni ishga tushiryapmiz. Ikkinchi katta bu loyihaga qo'shiladigan feature bu. Men misol Exadel'da ishlayman. Exadel'da ma'lum bir payt ishladim va shu kompaniya haqida review qoldirmoqchiman. Ikkinchi bo'limida xuddi shu platformani Exadel kompaniyasiga masalan 5 ta yulduz va o'zimni fikrlarimni qoldirib ketishim mumkin va bu ham anonim. Siz keyin nima qilasiz? Ishga kiruvchi sifatida O'zbekistondagi xo'p IT kompaniyalar qanaqa ekan o'zi? Ichkaridagi holat qiziqmi yoki qiynab qo'yadimi dasturchilarni degan savollaringizga o'sha bo'limidan o'tib ko'rishingiz mumkin. Ya'ni Exadel'ga o'rtacha 100 ta dasturchi 4 baho yoki 5 baho qo'yib, mana bu fikrlarni yozib qoldirgan. Siz o'shalarni o'rganib chiqishingiz mumkin. Keyinchalik o'sha kompaniya haqida aniqroq insightlar olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, junior. Xo'p, senior. Bunaqa emas, aslida mana bunaqa bo'ladi. Coder. Ko'pchiligingiz orada coder sizlar. Ya'ni siz kod yoza olasiz. Masalan, hozir menga A bilan B ni qo'shadigan funksiya yozib bering desam, yozib bera olasiz. Coder. Programmer bor. Programmer misol uchun review degan model bor, misol uchun, ya'ni kompaniya nomi, yulduzlar soni
va fikrlar degan propertilardan iborat. Xo'p, buni klassini yaratib nima qilib bering? Buni ma'lumotlar bazasiga qo'shadigan metodni yozib bering desam, qo'lingizdan keladi. Bu programmer. Ya'ni bir modelni olib, ma'lumotlar bazasiga kiritib biladi. Engineer bor. Xo'p, bizada reviewlar modelini ma'lumotlar bazasiga kiritib, uni misol tashqi texnologiyalar bilan ulashishni yo'lga qo'yib oldik programmer bo'lib. Endi bu uchun front-end tuzish kerak. Front-end tuzish kerak, back-end tuzish kerak, DevOps qilish kerak, ya'ni Azure'ga joylashtirish kerak serverga. Mana shu narsa injener qo'lidan keladi. Ya'ni u sizga g'oya beriladi. Misol uchun menga reviewlar qoldiradigan veb-sayt tuzib ber desa, u nima produkt deb yetkazib bera oladi. Bu injener bo'ladi. Buni yoniga nima qilsa bo'ladi? Innovative engineer qilsa bo'ladi. Innovatsiya qila oladi. Misol uchun, xo'p, O'zbekistonda cash overflowga o'xshagan loyiha yo'q. Davay shuni qilamiz deb jamoa yig'ib, ushbu loyihani yetkazib bera oladi. Bu innovatsiya qildi. Keyingi darajasi entrepreneurial innovative engineer. Tadbirkor deganida entrepreneur. Xo'p, bu dasturchi nima qiladi? Boradi Exadel, IPAM, yana boshqa kompaniyalarga. Xo'p, menda review qoldiradigan nima bor? Proyekt bor. Va o'sha proyekt senga A, B, C foydalarni bera oladi. Menga investitsiya qil deydi. Ya'ni u injener endi borib biznes egalari bilan qanaqadir muloqot qilib, loyihaga investitsiya olish, umuman loyihani boshqarish, hamma ko'nikmalarga ega bo'lgandan keyin bu entrepreneurial innovative engineer bo'ladi. Biz bu birinchi yo'l bilan emas, ikkinchi yo'l bilan dasturchilarni kategoriyalarga bo'lamiz. PureSoft'da. Shunaqa. Ko'pchilik misol coder, programmer, engineer hammasini bitta narsa deb o'ylaydi. Aslida mana bunaqa kengroq ta'rif berish mumkin. Shunaqa. Yana savollaringiz bormi? Oylik? Bilmadim. Endi oylik ko'pincha mana bu yo'nalishda beriladi. Juniorga mana buncha, middlega buncha, seniorga buncha. Men bilmadim, to'g'risi o'rtacha menimcha $400 boshlasa kerak. Yana bilmadim. $400 degani siz biznesga $400lik qiymat bera olasiz degan. Shunchaki men xayolimdan aytayapman. $1000 berishi mumkin middlega, seniorga 1500dan yuqori berishi mumkin. Bu endi qayta so'ralgani uchun shunchaki aytib qo'ygan nima? O'zbekistonda hozir bilan. Bundoq. Junior. Shunaqa bo'lishi. Keling, 700dan boshlaymiz endi. Bo'lishi mumkin. Seniorni anaqasi farqi bor-da, senior misol uchun 3 ta kompaniyada senior bo'lib ishlash mumkin, 3 ta kompaniyada bir foyda bor. Men o'zim taniman, Anor bankda senior bo'lib ishlaydi va yana 2 ta bankda senior bo'lib ishlaydi, uchalovdan bir foyda bor. Summani men 7-8 chiqishi mumkin. Lekin u bitta kompaniyada butun kun ishlab 5000 olish mumkin. Shunaqa. Ish qilib sizlar uchun cheksiz. Shunaqa.
Çünkü nurdan çünkü tek ingilizceydi bolla. 100'ge, 200'ge, 300'ge. Bitti de 700. Bitti de 900'ge kirgan bollar bor. Uni yozmadim çünkü istisno. Shunaqa. 0 ga ishlash bor, lekin stajirovkadan kirib 0 da ishlanadi. Bu to. Shunaqa. Ozgina o'tira olamiz, yo'q. Gaplashish. O'zbekiston shaharida. Shunaqa. Shunaqa. Nolga bir yarim. Shunaqa. Hozir masalan o'zbek yosh nimasi fuqarosi shaxs 20 yosh bo'lib dasturlashga juda qiziqadi. Maktabda yaxshi o'qigan professor bo'lamiz. O'sha dasturchi yo'li shuni taxminan chizib bera olasiz. Mana bugun boshladi. Mana boshlaydi. Bizdagi nima bo'ladi? Qisqacha aytaman, birinchi navbatda universitet aytib o'tdik, universitet qancha g'arb mamlakatlarga tegishli bo'lsa, shuncha siz ishonchlilik darajasi ortadi. Ikkinchisi, sertifikatlar qabul qilgan bo'lish kerak. Biz o'z mentalitetimizda bor-ku, sertifikatga qiziqish. Diplomga qiziq. Lekin u diplom yoki sertifikat faqat o'zimizniki bo'lmaslik kerak. O'sha o'rganayotgan texnologiyangizni yaratgan kompaniyalar bor. Masalan, Microsoftning sertifikatlari bor, Googlening sertifikatlari bor. O'shalarni aynan o'sha ishlamoqchi bo'lgan texnologiyangizning yaratgan kompaniyalarning sertifikatlarini olishingiz kerak. Ikkinchisi, uchinchisi kitob o'qish kerak. Doimiy texnik kitob. .NET o'rganayaptimi? .NET'ning eng oxirgi chiqqan kitobini o'qisin. Va bu kitoblarni bepul yuklab olish veb saytini aytib o'tdim, freecomputerbooks.com. Umuman o'sha piratski emas, bepul beriladigan shunaqa veb sayt. 3-chi bosqich, 4-chi bosqich bilim bor, sertifikat bor, nazariy nima, ya'ni o'sha texnologiyani biladi, lekin endi ishlatish boshlash kerak. Bu uchun 4-chi bosqich open source loyihalarga hissa qo'shish kerak. Boshida open source loyihalarga hissa qo'shayotganda aynan bog'liq bo'ladi kimgadir. O'sha kimdirni topish muhim. Ko'pincha o'sha open source loyihalarini maintain qilib boruvchi maintainerlari qanaqadir video chiqargan bo'lishi mumkin yoki o'zi daily qanaqadir sessionlar qilish mumkin. Iloji boricha o'sha kunlik meetinglarga kirib o'rganish kerak. Aynan o'sha open source loyihasiga hissa qo'shishni o'rganganidan keyin mustaqil o'sha loyihaga hissa qo'shishsin. Shunda unda ham nazariy ham amaliy ko'nikma bo'ladi. Ana undan keyin ish qidirib muvaffaqiyatga erishish imkoniyati keyingi. Endi juniorga keladi. 18 dan o'sha endi bunga aytdingiz 18 dedingiz. Men bunga 1 yilga erishaman deb o'ziga odam nima deadline qo'ymasligi kerak, chunki o'zini o'zi stressga tushirib qolish mumkin-da. 4 yil, 5 yil bemalol vaqt berish kerak odam o'ziga. Masalan, uchun universitetda o'qiyaptimi? Yaxshi universitet davomida o'qib olishi kerak. Shunaqa. Deadline'ni ham bemalol kengroq qo'yib, o'sha ko'zlangan maqsadga yetilish kerak. Shunaqa. Juniordan keyin menimcha kirgan bo'lsangiz kerak. Giving stage boshlanadi, berish. Endi nima qiladi? Dars berishni boshlashi kerak. Masalan uchun o'zi o'qigan akademiyada bo'lishi mumkin yoki universitetda qanaqadir part-time job olib, aynan o'sha o'rgangan texnologiyalar endi kirdi degani, ya'ni ishga kirdi, o'zini eplab ketdi, moliyaviy mustaqillikka erishdi. Endi o'sha erishgan baxtini kalitini boshqalarga o'rgatishni boshlash kerak, berishni boshlash kerak. Ya'ni bu birinchisi dars berish, part-time qanaqadir yoki misol uchun Abdullatif dars beradilar, YouTube'da qanaqadir dars berish yoki shunaqa. Yetuk mutaxassis bo'lgandan keyin o'sha
o'sha mutaxassis sertifikat berishga harakat qilish. Misol uchun PZP akademiyada bolalar nima qilgandan keyin sertifikat beriladi. Shunaqami? Ya'ni PZP akademiya bu yerda katta body, o'sha institut deydi-ku. Aynan o'sha institut bo'lishga harakat qilish kerak. Ya'ni o'sha yetuk nimaga erishib, bozorda ishonchni qozonib, endi o'rgatayotgan insonlarga sertifikat bersin. Keyinchalik faqat bo'lmas, yozish mumkin. Ya'ni blog yuritish mumkin, Telegramda qanaqadir postlar chiqarish mumkin. G'oyalarini Twitterda ulashib borish mumkin. Bu nima? Yana bir imkoniyat. Undan keyin qanaqadir open source loyihasiga yaratish kerak o'sha inson. Ana u ham, demak, o'sha karyerasini muvaffaqiyatli bo'lishiga bir sababchilardan bo'ladi. Keyinchalik shularni hammasini qilganidan keyin umid qilamizki, o'sha yigitda ish beruvchilik imkoniyati paydo bo'ladi. Ya'ni unda qanaqadir loyiha bor, dars beradi, hamma nima deydi, nuqtalar bor, endi ulab ish beruvchi bo'lsa, ana u haqiqiy bir nima deydi, muvaffaqiyat deb bilaman. Men hozir shaxsan aytaman, mana shu jarayondaman. Aynan sekin hamma qadamlarni bosib o'tdik. Endi ish beruvchilik jarayoniga sekin kiryapmiz. Bunga ya'ni bunga erishishimizga o'sha community, hamjamiyatni o'rni juda katta. Va siz buni yaxshiroq tushunsangiz kerak, kimgadir misol ish bersangiz, misol mana bu ishni qilasam va mana buncha oylik bo'ladi, mana buncha ya'ni uyinga daromad kirita olasan deb o'sha ish beruvchilik hissi boshqacha, ya'ni siz buni ko'proq bilasiz-ku. Hamma mana shu jarayonga ko'proq intilishini xohlardi. Hamma dasturchilar ham fanga borish shart emas-da. Yo'q. Fanga borish fanga borish yaxshi, lekin sanoat faqat fangdan iborat emas. Sanoat keng. Shunaqa. Xalqaro kompaniyada ishlaganim uchun shuni ayta olamanki, xalqaro kompaniyada sizga investitsiya qilishadi. Misol uchun men kirganimda, junior sifatida kirganimda ham menga mentor biriktirishgan. Va o'sha mentor men bilan 1 oy davomida har kuni vazifa berib, meni o'sha ishga, ya'ni loyihaga qabul qilingunimcha yetarli ko'nikmalarga egamanmi yo'qmi shuni ta'minlagan. Bu bir. Ya'ni men ishlamaganman, lekin o'sha birinchi oyligimni olganman. Mana bu yaxshi tomon. Loyihaga qabul qilinganimdan keyin ham katta ehtimol bilan outsource kompaniyalarda, Exadelip ham shu kompaniyalarga ishlasangiz, siz O'zbekistondan tashqarida bo'lgan, Yevropada bo'lishi mumkin yoki Amerikada bo'lishi mumkin shu kompaniyalarga ishchi sifatida qo'shib qo'yilasiz. Ana o'sha payt siz junior bo'lib kirgan taqdiringizda ham chet el kompaniyasi sizga hamma ishni berib qo'yishmaydi. Bu yerda alohida DevOps'ni o'zining ishi bo'ladi, frontendchini, backendchini va backendni ichida ham sizda aniq task bo'ladi. Men 6 oy kirganimda faqat kodni refaktor qilganman. Ya'ni kod eski, uni yangi standartga ko'chirish kerak. Faqat shu ish bilan shug'ullanaman 6 oy. Misol uchun mana bu page sahifa 1 minutda load bo'lyapti. Siz shuni tezlashtirishingiz kerak. Vazifa shu. Siz borasiz, storage procedures'ga qaraysiz, ma'lumotlar bazasidan tez kelyaptimi yoki backenddami muammo, hammasini analiz qilib, shu jarayonda siz loyihani ipidan ignasigacha o'rganib olasiz. Ya'ni sizda katta ehtimol bilan xalqaro kompaniyada kirganingizda kichkina yo'nalishda ish beriladi va o'sha ishni ma'lum bir vaqt mobaynida qilib, o'zingizni, demak, loyihada ko'rsatishingiz mumkin bo'ladi. Aytishadiki, bilmadim, bizni misol uchun loyihalarga qo'shilsangiz ko'proq, ya'ni Muhammad Karim aka aytgandilar, gorizontal o'sasiz, vertikal o'sasiz deydi. Menimcha, internet xalqaro kompaniyada vertikal o'sasiz, bitta yo'nalish bo'yicha kuchli chuqur bilimga ega bo'lasiz, lekin mahallada ko'proq gorizontal deyishgandi. Ya'ni siz ham frontenddan ozgina, ham backenddan ozgina, ham qanaqadir serverni joylashtirish bo'yicha ham bilimlarga ega bo'lib borasiz. Bu ikkalasi ham, demak, yomon, biri yaxshi, biri yomon deb bo'lmaydi. Faqat ikkita yo'nalish.
sizga vertikal bilim kerakmi, gorizontal bilim kerakmi, o'z qabul qilasiz qarorni. Men birinchi kursga Westminsterda o'qirdim, C++ ni bilardim. Sentyabrda o'qish boshlagan bo'lsam, mayda ishga kirishga harakat qilganman C++ bilan. Ishga olishmagan. Xo'p, keyingi daraja nima? Rolling Scope School chiqqanda JavaScript o'rganish kerak. JavaScript o'rgangandim. Uni ham o'rganib, ishga kirishim kerak 6 oydan keyin. Topshirdim, o'xshamadi. Xo'p, keyingi ish nima? Universitetda .NET o'qiyapti. Bo'ldi, .NET ga e'tiborim qarataman. .NET o'qidim. Yana ishga kirish kerak. Xo'p, o'sha payt IPAM Exadella stajirovka ochishdan boshlashdi. Stajirovkaga kirdim. Bo'ldi, shundan keyin .NET qolib ketdi. Kim bilardi, balki JavaScript o'qib yurgan paytim ishga kirganimda balki JavaScript o'qardim. Ishlayotgan bo'lardim hozir. Bilmadim. Shu motivatsiya faqat ishga kirish bo'lgan. Nom-nom sanaydiganlarim IPAM, Exadel, QLix, iTransition, iTechart 5'te bo'ldi. Yana tanimaganlarimiz ko'p. DSR degan DSR mi? Shunaqasi chiqdi. Juda ko'p kompaniyalar. Juda katta. Juda katta. Chunki hozir shunchaki ya'ni yodimdan .NET'ni ishlatadigan mahalliy kompaniyani men shaxsan bilmayman. Balki bordir, ya'ni borligi aniq, lekin tanilmagan. Oldin aytib o'tgan o'sha xalqaro kompaniyalar hammasida .NET bor. Shuning uchun ingliz tilini bilgan holatingizda imkoniyatingiz bir emas, bir necha barobar ko'payadi. Shuning uchun ingliz tili muhim. Ha. Endi shu masala bo'yicha ham mana so'raganlarida aytardim, maqsadlaringizga bog'liq. Siz nimani xohlaysiz? Ishga kirib shunchaki o'sha ishni qilib yurishmi yoki qanaqadir investitsiya olishmi yoki biznes boshlashmi? Mana shu maqsadingiz qancha kattalashsa, shunchalik ingliz tilini bilish darajangiz muhim bo'lishi kerak. Tasavvur qiling, orada bizda hozir eng mashhur bo'lib borayotgan kompaniyalardan Mohirdev, Iman, bular hammasi chet eldan investitsiya qabul qilgan kompaniyalar. Ularning boshliqlari albatta ingliz tilini o'sha native speaker darajasida biladi. Va bu ularni o'sha investitsiya jalb qilish jarayonida asosiy rol o'ynagan ko'nikmalaridan. Shuning uchun siz ham men nima xohlayman deb savol berishingiz kerak. Agar maqsadingiz kichikroq bo'lsa, ya'ni men bo'ldi ishga kirsam, shu ish bo'yicha yursam bo'ldi desangiz, ingliz tilini gapirish darajasi yetarli. Yo'q, men keyingi darajalarga tezroq chiqmoqchiman desam, ingliz tilini yanada kuchaytirib borish kerak. Boshlanishiga muloqotdan boshlanadi albatta, ishga kirguncha, keyinchalik yana davom ettirib keladi. Lekin ishga kirish uchun muloqot yetarli. Siz texnik bilimlaringizni yetkazib bera olsangiz bo'ldi. Sizdan hech kim inshoo yozish yoki bir qiyinroq ish qilishni so'ramaydi. C++, JavaScript, .NET ga to'xtalganman. Lekin stacklar bo'yicha o'tish menimcha biznes talabi bo'yicha bo'lsa foydali. Ya'ni siz bugun .NET da yozyapsiz, lekin Python da loyiha qilish kerak. Va sizga bu kattaroq pul keltirsa, imkoniyatingiz bo'lsa, u menimcha muammo bo'lmaydi. Lekin umuman dasturlash yaxshi dasturchi bo'lgandan keyin u tilni orada faktor qolmaydi. Ya'ni misol men bugun .NET da yozyapman, erta katta ehtimol bilan Python da ham loyiha qilib ketish imkoniyatim bor. U shunchaki ozgina bir haftacha vaqt oladi tilni, texnologiyani o'rganish. Siz misol nima qila olishing, yangi loyiha, misol uchun men bugun .NET da yozyapman, Python da loyiha qilishim uchun nima qilishim kerak? Xo'p, bilaman, men ma'lumotlar bazasi bilan aloqa qilishim kerak, bir qavat, ya'ni dasturni bir qavati. Buning uchun Python da qanaqa kutubxonalar bor va qanaqa qilib ishlatsam bo'ladi? Bu bir savolim. Xo'p, men validatsiya qilishim kerak. Qanaqa qilib for each yoki for looplarini Python da qila olaman yoki if conditionlarni qanaqa qilib ishlataman? Bu biznes logikani qurish uchun kerak bo'ladigan kalit so'zlari. Buni o'rganaman.
Hop qanaqa qilib endi men biznes logika yozdim, buni tashqi dunyoga taqdim etishni API qavati qanaqa bo'ladi yoki API bo'lmasa o'zi qanaqa taqdim etuvchi qavatlar bor Pythonda yoki buni frameworklarda degan savollarga javob berib loyihani qilib ketaveraman. Shunaqa bir yo'nalishda ishga kirib, aynan o'sha mutaxassis bo'lgandan keyin boshqa yo'nalishga o'tish imkoniyati bor. Endi u o'sha talab va taklifga qaraydi. Lekin yo'q, men shu yo'nalishda ishlayman faqat deb turib olishlik bu moliyaviy zarar bo'lishi mumkin. Keyin o'zi qanaqadir qiziqishi ham yo'qolishi mumkin. Masalan, 4 oy ishsiz yurish bu men tasavvur qila olmayman to'g'risi. 4 oy ishsiz yurish. Ya'ni talaba bo'lsa boshqa, lekin bitiruvchi bo'lib men yo'q shu yo'nalishdan boshqasiga ishlamayman deb qattiq turish bu bilmadim. Chunki baribir qiziqish ham ming texnologiyani yoqtirmasangiz, yoqtirsangiz ham baribir moliyaviy tomon bor-da, bizda survival qilish kerak-da, yashash kerak, kiyinish kerak, ovqatlanish kerak. Bizda O'zbekistonda shu narsa yomon, yo'q, ota-ona juda ham ta'minlab qo'yadi. Ha, shu yeri bor. Ha. Ha, shu. Bizda navbat 27 30 bolasini ham katta qilyapti. Yo'q-da. Shunisi yomon, ha. Shaxsan universitetda o'quvchi, men to'rt o'rtoqlarim bor edi. Men ota-onam ham ta'minlaganlar, ya'ni boshida universitetga kirganimda, lekin mendan katta o'rtoqlarim Westminster'da aytishardiki, sen hali ham pul olasan ota-onangdan. Shunaqa suhbatlar bo'lgandan keyin men tushunganmanki, bu narsaga chek qo'yish kerak va sekin ishlab, dars berib o'zimni o'zim ko'rishga birinchi harakat qilganman. Hatto o'sha payt dasturlash sohasida ishlamaganman. Ingliz tilidan dars berardim. Lekin mana shu o'z-o'zini qoplash degan narsa o'sha paytdan boshlangan. Va keyinchalik o'zimni o'zim qoplashim kerak, lekin endi o'zim soham bo'yicha degan motivatsiya bo'lganda, shu bo'yicha keyin o'qib izlanib nima qilib ketganman. Shunaqa. Iloji boricha agar har bir universitet talabasi o'z-o'zini qoplashga harakat qilsa, bu muvaffaqiyatni yana bir kalitlardan bo'lsa kerak. Xo'p, hammalaringizga kelganlaringiz uchun rahmat. Demak, videoni opisaniyalarida aytib o'tilgan linklarni hozir demak tarqatamiz. Agar qanaqadir savollar bo'lsa, agar YouTube'da, Facebook'da tomosha qilayotgan bo'lsangiz, izohlarda yozishni unutmang. Hammaga rahmat.